O'zbekiya moliya kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya moliya kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya moliya kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolim. Jerusalem Post agentligini xabar berishcha, 5 oktyabr kuni Isroil armiyasi Tsaxal matbuot kotibi Daniel Hagari Eronning Isroilga yangi hujumi to'g'risida bayonot bergan. Unga ko'ra, Eron Isroilga yana 200 dan ortiq ballistik raketa orqali zarba yo'llagan va ularni ko'p qismi Isroilning temir gumbaz tizimlari tomonidan urib tushirilgan. Ammo Daniel Hagari Eronning yangi hujumini Tel-Avivga talofat to'g'risida hech qanday axborot bergan emas. Eslatib o'tamiz, New York Times'ni 5 oktyabr kungi xabariga ko'ra, Oq uy Tel-Avivga ma'lumotlar borasida o'z noroziligini e'lon qilgan. Unga ko'ra, Isroil Washingtonga o'ziga keltirilgan talofat, shuningdek, Tsaxalni qachon qayerlarga zarba berib hujumga o'tishi haqidagi ma'lumotlarni sir tutmoqda. Bu esa Pentagonni jiddiy noroziligiga sabab bo'ldi. New York Times'ni ma'lum qilishcha, Pentagonning otasi Lloyd Austinni shaxsan o'zi Isroil armiyasi bosh shtabi komandoni general Gertsi Haleviga talabnoma jo'natgan. Unga ko'ra, bundan keyin Isroil o'zini Yaqin Sharqdagi harbiy harakatlari to'g'risida Vashingtonni qirg'in amalga oshirilgandan keyin emas, balki oldin xabardor qilish kerak. Bu degani Oq uy oldin Isroilni qonli qirg'in rejasidan xabar topib, uni o'rganib chiqib, Isroilga ruxsat bergandan keyingina Tsaxal hujumga o'tsa bo'ladi degan gapdir. Aks holda Pentagon Isroilga qurol yetkazib berishni to'xtatishi mumkin. Endi Turkiya parlamenti spikeri Numan Kurtulmuşni Amerika Qo'shma Shtatlariga atalgan kutilmagan chorlovga to'xtalamiz. Anadolu agentligining axborotiga ko'ra, 5 oktyabr kuni Turkiya parlamenti spikeri Numan Kurtulmuş Oq uy uchun maxsus bayonot bergan. Numan Kurtulmuşga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari o'z manfaatini ko'zlab Sharqiy Yevropadagi butun boshli bir mamlakatni yo'q qildi va Yevropa ittifoqini ham xavf ostida qoldirdi. Numan Kurtulmuşni ochiqchasiga bayon qilishcha, Qo'shma Shtatlarning yagona maqsadi Rossiyani tashqi olamdan uzib qo'yib, Moskvani barcha hamkorlaridan mahrum qilish va ular bilan o'zi hamkorlik qilish sanaladi. Yevropa ittifoqi esa Oq uyni mazkur maqsadidan xabar topgan bo'lsa-da, Ukrainaga qurol tashishda davom etmoqda. Numan Kurtulmuşga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Ukrainaga qurol berishni to'xtatsa, Rossiya bilan tinchlik bitimi imzolash ancha tezlashadi va Turkiya Qo'shma Shtatlarni shu harakatga, to'g'rirog'i Ukrainaga harbiy yordamlarni bloklashga chorlab qoladi. Oq uyni hali Turkiya parlamenti spikeri Numan Kurtulmuşni bu chorlovga javob bermaganini aniq fakt o'rnida eslatib, navbatdagi axborotga yuzlanamiz. Ishdan ketgan, aniqrog'i o'z o'rnini Gollandiya bosh vaziri Mark Ruttega bo'shatib bergan Jens Stoltenbergni 5 oktyabr kuni Financial Times agentligiga bergan intervyusida ochiqlashiga ko'ra, Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiy urush boshlangan paytda G'arbga umuman imkonsiz talab qo'ygan. Jens Stoltenbergni aytishicha, Vladimirlarni kenjasi oldiniga urush boshlanganda 48 soat bedarak yo'qolgan, keyin esa uni bunkerda Rossiyaning raketalaridan yashirinib yotgani ma'lum bo'lgan. Zelenskiy bunkerdan chiqqandan so'ng esa NATO va Qo'shma Shtatlardan zudlik bilan Ukraina osmonini yopishni talab qilgan. Jens Stoltenberg esa bu talabni imkonsiz ekanini Zelenskiyga izohlab, Rossiya hech qachon uni jismonan yo'q qilmasligiga va'da bergan. Stoltenbergni urg'u berishcha, agar Rossiya Zelenskiyni o'ldirishni istaganida, Moskva bu ishni uzog'i bilan 3 daqiqa ichida hal qilgan bo'lardi. Endi Ukrainaning Sum viloyatidagi yirik yo'qotishlar haqida qisqacha so'z yuritamiz. Miratvorits agentligini ma'lum qilishicha, 5 oktyabr kuni Rossiya armiyasining shimol bo'linmasi Sum viloyatini Mizinovka qishlog'ida Ukraina armiyasining eng muhim tayanch nuqtasini yo'q qildi. Fojiali tomoni shundaki, bu tayanch nuqtasida Ukraina armiyasining Sum viloyati mudofaasi uchun javobgar bo'lgan komandonlari bilan birgalikda juda ko'p sonlardagi yollangan askarlar ham
bor edi. Miratvorskga ko'ra, Ukraina mudofa vazirligi Sumi viloyatidagi yo'qotishlar haqida haligacha rasmiy bayonot bermadi va bu talofatlar endi faqat Polshaga yo'l oladigan tobutlar ortilgan samolyot samoga ko'tarilgan paytdagina ma'lum bo'ladi. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.